Assalomu alaykum. Mudofaa sayti orqali uzatilgan eng muhim xabarlarning qisqacha tafsiloti bilan tanishing. Kuni kecha Chirchiq oliy tan qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida O'zbekiston Respublikasining Birlashgan Millatlar Tashkiloti a'zoligiga 30 yil yutuqlar va istiqboldagi rejalar mavzusida respublika ilmiy uslubiy konferensiya bo'lib o'tdi. Angren umumqo'shin tog' poligonida harbiy xizmatchilarning navbatdagi o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Harbiy xizmatchilar tomonidan o'tkazilayotgan dala o'quv mashg'ulotlari turli nuqtalarda davom etdi. Har bir bo'lima o'ziga yuklatilgan vazifani a'lo darajada uddaladi. Markaziy harbiy okrugda Mudofaa vazirligi tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar organlari xodimlari ishtirokida kechgan o'quv uslubiy yig'in o'z nihoyasiga yetdi. Yig'inga barcha harbiy okruglarning tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar organi ofitserlari hamda qurolli kuchlar xizmatchilari, harbiy psixolog va sotsiologlar, Mudofaa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashining mintaqaviy kengashlar yetakchi mutaxassislari, okruglar, viloyatlar faxriylar kengashi raislari, harbiy okrug xotin-qizlar va harbiy xizmatchilar oila a'zolari bilan ishlash bo'yicha yetakchi mutaxassislar hamda garnizonlardagi ma'naviyat va ma'rifat markazi boshliqlari jalb etildi. Jizzax viloyatining Zomin tumanida umumta'lim maktablarining 10-11 sinf o'quvchilari o'rtasida Mudofaa vaziri kubogi uchun vatanparvarlar harbiy sport musobaqalarining tuman bosqichi saralash bahslariga start berildi. Unda 10 maktab jamoasi ishtirok etib, saf qo'shiqlarni aytish, mohir mergan, harbiy estafeta, birinchi tibbiy yordam va temir tuzuklari bilimdoni kabi shartlar bo'yicha o'zaro bellashishdi. Markaziy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Oybek Saidov boshchiligida Samarqand harbiy prokuraturasi hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda harbiy intizom tahlili buzarlik va jinoyatchilikni oldini olish, korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha Samarqand garnizonidagi harbiy qism va muassasalardagi harbiy xizmatchilar ishtirokida profilaktik tadbir o'tkazildi. Bugun 3 mart kuni Milliy matbuot markazida Mudofaa vazirligi markaziy apparati bosh boshqarmalari boshliqlari ishtirokida O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlarida muddatli harbiy xizmatga navbatdagi chaqiruv va qurolli kuchlardan rezervga bo'shatish masalalari mavzusida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. O'zbekiston armiyasi amalga oshirilayotgan bugungi islohotlar va yangiliklar bilan Mudofaa vazirligi rasmiy veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali batafsil tanishib boring. Armiya kundaligi qisqa, tezkor va siz uchun foydali.